O'tirish qilyapsiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31-dekabr kuni. Birinchisiga kesgan, birinchisiga kesgan, opa, birinchisiga kesgan shilla qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshlik pirojka qilamiz, bovursoq qilamiz, to'rtta jalaqant olamiz. Keyin boyagi bir jildoq arzon suv borku, Qo'rg'onni yo'liga sotadi, shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytyapti, men uyimga qilolmayman, to'zib qoladi, hamma bolasi bilan kelib narsalarni sindiradi deyapti. Xachchani uyiga qilamiz. Xachcha eri uyini remont qildi, qiz dugonlaring kelib yangi yil qiladi deb. Shu moshlik pirojka qilamiz, keyin yoqqa qovurib, ko'chaga chalpak qilamiz. Taomlarimiz shu bo'ladi, shu bilan yangi yil o'tadi. Erkin aka qorbobo bo'ladi, Baxtigul opa qorqiz bo'ladi, Malika sovg'a tarqatadi, quyon bo'laman, ayiq bo'laman, uyalmog'iz bo'laman dedi. Keyin kolonka qo'yamiz nimani o'rtasiga, ballon yoqamiz, ichiga to'rtta o'tin tashlab, shu bayram qilmoqchimizda. Qo'shilayotganlar bo'lsa, hozirdan anavi qilsin, расписка qilamiz. Baxtigul opa mosh olaman deyapti, mosh 10, boyagi qatiq mendan deyapti. Endi jalaqant, mayiz, chalpak Malika olsa, bir jildoq suvni men olaman. Agar qo'shilsangiz, echkini go'shtini topib kelishingiz kerak, ziyoda qaynatma sho'rva qilamiz.